Baktık var bitti galiba kazandı 3'e çıkıyor. Yani yeni turnu yüzeyde var da vites 9. vitesi 12. orunda turgen bulsa ham aslında bu hiç de sana belirgiler vermeydi. Bugünkü üçleşüldeki Sardarlik Bağıcı Aslı'da bugünkü üçleşüldü başlaşadı. Firdevs'in Nur Safarov ki hakemlik topçuluk. Yani üçleşüldü sıfatta kalmasın tarifte. Tençkine yakşı oyunu görüp tarkayılık. Demek ki meta olur bugün 3-4-3 skeması bilan o'ynaydi. Asta-sekin terma jamoamiz 3ta himoyachiga o'tgandan so'ng Paxtakor jamoasi skeması Maksim Shatskiy 4-1-1 bilan uchrashuvni o'tkazadi. Bu qiziq. Tayanchga javob berishadi. Firdavs uchtakni chaldi. O'yin boshlandi. Yomg'ir qasara qusur momoqaldiroq bo'lishiga qaramasdan muxlislarni kelganini qarang. Bekobodlik futbol ishqibozlariga respekt. Demek ki fikirler endi sekin boshlanadi. Jamoalarni boya maydonga saflan tushib kelganini ko'rdingiz. Dastlabki daqiqalardan Paxtakor jamoasi vakillari yaxshi imkoniyat darvozabon to'pni qaytardi. Keyingisini ham hop mana offside. Offside. Uch o'rtasidagi kurashni ko'rdik. Hoş. Mana shu yerda hujum zo'r tashkil etildi ve ofsayt ham yo'q ekan, darvozabonning ustidan bittada tushirib qo'yish kerak edi. Mana shu ikkinchi. Yaxshi o'ylangan edi, lekin Hoji Akbar tushunmadi. Va qarshi hujum 1-2, lekin Shahzodjon Ne'matjonov Azmuddinov noto'g'ri ish qildi va qarshi hujumga aylandi. Pas. Voy! Bir daqiqa qoldi ya. Mana shu joyda to'p yo'qotildi. Ofsayd yo'q ekan, chunki Paxtakor futbolchisi Muhammad Qodir Hamroliyev qolib ketgan edi. Pas. O'yin tomonga pas berish kerak. Shahzodbek G'afurbekov texnikasini ishga solyapti. Va ajoyib bo'ldi. Darvozabon to'pni qo'ldan chiqarib yubordi, keyin yilib oldi. Mana bu zarbani qarang. Azmuddinov kirib boryapti, reyd uyushtiryapti, lekin juda oson boy berdi. Ofsayd. Dragan, to'xta. O'zi ham bilib turibdi. Lekin zarba yo'llab qo'ya qo'sha. Abbosbekdan yo'q, boshqacharoq. Super harakatlar va penalti. O'rinlimi, o'rinsizmi ko'ramiz. Hozir mana bu vaziyatni kuzataylikchi. Ofsayd yo'q. Keyingi gol tepdi. Oh. Ko'rdingizmi? So'rashgan edi. Mana bu takroriy lavha yanada oydinlik kiritadi. Do'stlar, bu penalti bo'lmay nima ayting? To'g'ri, to'pni tepgandan keyin, lekin juda yomon tashlangan oqibatida Dragonga ruxsat berildi, do'stlar. Va Cheran zarba yo'llab gol kiritmoqda. Hisobni ochmoqda. Lekin bu zarbani qaytarishga kuchi yetmadi. Top to'g'ri. Hozir Metallurgda qoldi. Darvozabon ustidan tushirsa bo'lardi. Nima qildi Bektemir? Uy, kim bor? Super Liga futbol. Bektemir. Paxtakor to'pni yana egallab oldi. Cheran zarba gol. Dragon biladi vaziyatdan qanday foydalanishni. 14-chi hududda hozir ko'rdingiz. Boy saboq berdi. Juda chiroyli Shahzodbek pas berasan va yana chiqmadi Bektemir Abdumannonov. Shunaqa Dragon Cheringa kelsin, mixlab tashlaydi. Pas zo'r chiqdi. Hammadan o'tkazdi to'pni, qarang. Hoji Akbarga ham nasiba qoldirmadi, lekin yetmish yettinchi daqiqa, do'stlar. Paxtakor hujum qilyapti. Qo'lga tegdi deb xitob qilinyapti.
Penaltı mı? Penaltı. Varxonaga keldi. Ko'rib chiqilmoqda. Agar tizzadan borgan bo'lsa, bu penalti bo'lmaydi. Chunki qo'lga birinchi bo'lib to'p kelishi kerak. Boshqa a'zo aralashmasligi kerak. Ko'p ehtimol jimjitlik bo'lib qoldi, mayli. Var ko'rib olish uchun jim turamiz. Penalti barbara. Yo hisobni yiriklashtiradi yoki darvozabon nimadir qiladi. Hop. Bu safar ham hech narsa qila olmadi Akmal Ortiqov. 3ta gol. Dragan Cheran topurar. Zor va penalti. Lekin hujum zo'r. Ofurovning qo'shilishi jamoaga impuls berdi va shu joyda Abbosbek Fayzullayev bordi. O'zi aralashmay turgan ekan vaziyatga. G'afurovning o'zi tepadi. Zarba, gol. Darvozabonning qo'li tegdi ozgina, lekin bu kifoya qilmadi. Qoyil husnidan tushdi. Bunday kartinani o'zgartirdi. Nima uchun? Asos tarkibda emas. Bir paytlar O'zbekiston terma jamoasi a'zosi edi. Joydan chiqib ketgan ekan. Uchrashuv boshqa kamesa 3 daqiqadan so'ng qo'shib bergan 3 daqiqasidan so'ng o'yin tugaganligi haqidagi 3 daqiqa.